dastlabki xizmati bor. Bemalol aloqa qilib olasizlar. Bundan tashqari, yana bundan kattalarimiz ham bor. Bundan kattalari ham bor. Bokslari ularda hozir videoga olib olmaymiz, chunki hali ular ochilgani yo'q. Endi tayyor emas hali. Tayyor emas. Ularni rasm sifatida videoga joylab qo'yamiz. Harakat qilamiz. Va'da bera olmaymiz, harakat qilamiz. Mana shular hozircha eng kichkinasi mana 9 ta, 15 ta, 48 ta, 112 ta. 128 dedingmi? 128 ta, 132 ta. 132 ta. Yo'q, mana 128, 192, 192, 256, 326, 326, 320. 20 tani o'zi. Mana mana shular narxlarini bilan tanishtirdik. Undan kattalari narxlari ko'tariladi. Ko'rasizlar, qaysi birlari sizlarga ma'qul bo'lsa, buni o'zining pasportida mana eng tepada tug'di tuxumiga gradus nastroykalari qanaqa qo'yilishi kerakligi, uni tagida o'rdak tuxumi uchun parametrlar, uni tagida